assalomu alaykum hurmatli do'stlar kanalimiz a'zolari e, bugungi video roligimizda yana bitta obunachimizdan kelgan savol bor e, videoni unchalik uzoq uzun qilmoqchi emasman chunki e, regel to'g'risida savol kelgan ya'ni e, oldingi tayyorlagan regellarimiz bor edi o'sha regellarni faqat to'rt e, metr 5 metr 6 metrli regellar haqida video qilgandik bugun savollari yetti metrli regil haqida savol berishibdi e, o'sha savolga qisqacha javob berib o'tishga harakat qilaman undan oldin agar obunachilarim obuna bo'lmagan bo'lsalar kanalimizga obuna like bo'linglar layk tugmasini e, ham bosisha albatta eslaringdan chiqmasin hammalaringga rahmat hozir mana ko'rib chiqamiz o'sha olti metrli regil videosini ko'rgan bo'lishsa kerak obunachimiz endi yetti metrli regil haqida savol so'rashibdi o'sha olti metrlikga ishlatilgan armaturalar har qanaqangi ma'lumotlar o'sha holicha qoladi faqatgina bir ikkita armaturada o'zgarish qilamiz ya'ni qo'shimcha armaturalar qo'shamiz yetti metrli regel uchun hozir mana obunachimizni bergan savollarini ko'rib chiqamiz mana kanalimiz assalomu alaykum aka yaxshimisiz xuddi shunga o'xshash uy qurmoqchiman darvoza xona yettiya yettiga o'n besh metr ikkinchi qavatini uy qilmoqchiman shunga 7 metrlik rigel haqida ma'lumot bersangiz oldindan rahmat deyishibdi shuning e, uchun video rolik qilin e, yana bitta narsani ta'kidlab o'tishimiz kerakki e, bizning kanalimizni kuzatayotgan obunachilarimiz juda yaxshi fikrlar bildirishyapti kommentariyaga yozishyapti ularga alohida katta rahmatimizni aytib qolgan bo'lardik bizni kuzatib borayotganlaring uchun albatta sizlarga ham katta rahmat katta minnatdorchilik bildiramiz albatta hammalaringga rahmat endi videorolikka qaytadigan bo'lsak o'sha aytganimdek har qanaqangi ishlatilgan armaturalar olti metrli regelga ishlatilgan armaturalar o'z o'rnida qoladi faqat qo'shimcha armatura qo'shamiz mana hozir ko'rsataman qo'shimcha armatura qo'shadigan joyimiz mana olti metrli regilni ko'r ikki yoniga o'n beshtadan o'n santimetrga qo'yishimiz kerak edi mana bu tarafga ham xuddi o'shanday o'n beshtadan o'n santimetrga etra qo'yishimiz kerak bo'lgan edi o'sha videoroligimizda keyin o'rtadagi qismiga mana yigirma olti dona o'n besh santimetrdan qo'yishimiz mumkin shu holatda qilib 7 metrlik regilga ishlatiladi va bu etralar qo'shilishi endi biz yana qo'shadigan e, nimamiz bor armaturamiz ya'ni u qo'shadigan armaturamiz mana qizil e, turibdi belgilangan mana ko'rib turibsizlar yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa kerak menimcha. E, mana qizil holatda turibdi ko'rib turibsizlar mana o'z belgilani qizil holatda ko'rinib turibdi qanday e, qilib qo'yamiz mana yuqoridan ko'rinishini hozir ko'rsataman mana mana shu uchta armatura bizda e, mana bitta ikkita uchta armatura ko'rib turibsizlar o'rta qismiga qo'yilyapti mana shu oraliqlarga qo'yiladi mana ko'rib turibsizlar bu oldingi eski armaturalar o'z o'rinda turibdi hammasi tepadagi armaturalar mana keyingi qo'shiladigan armaturaiz xuddi o'sha ishlatilgan armaturalar bilan bir xil bo'ladi faqat mana shu holatda bukib turib biz joylashimiz kerak bo'ladi hozir mana o'zini ham qoldirib ko'rsataman mana ichiga joylaymiz o'rta qismlariga ikki yonida qo'yilgan armatura ozgina o'rta masofasi mana ko'rib turibsizlar uzoq e, keyingi o'rtaga qo'yilgan armaturamizni oraliq masofasi bukilgandan keyingi ozgina e, yaqinroq turibdi bu tepa qismiga e, mahkamlanadi e, narigi tepadagi qator armaturaga e, pastki qismi pastki qator armaturaga mahkamlab baylab chiqiladi xuddi mana shu holatda loyihalab yetti metr masofaga bemalol ishlatishimiz mumkin bo'ladi mana shu regilimizni qolgan narsalar albatta ko'rgan video roliklarimizni tushunasizlar albatta qanday qilingan shu holatda agar olti metrli regilni ko'rmagan bo'lsalaring videoroligimizni qaytib o'tib qidirib topib ko'rishlaring mumkin bo'ladi hozircha shu savolga javob tushunarli bo'ldi deb o'ylayman hammalaringga rahmat sog' bo'linglar salomat bo'linglar keyingi videolarda ko'rishguncha خير املايين <applause> رحمه